16'dan. Dastavkasini ichida qildim. Ichida O'zbekiston bo'yicha. Qashqadaryoga ketaveradimi? Ketaveradi. 15. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Bugungi videomizda sizlarga Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar Toshloq tumani devotekstidoldagi Boburjon akamizning xonadonlariga yetib keldik do'stlar. Hozir bu yerda ko'rib turganlaringizdek ayiqda damini beradigan qo'zlarimiz yetib kelgan ekan. Endi bu qo'zlarimiz necha pul? Yeb ichishlari yaxshimi? Ukol vaksinalari qilindimi? Dastavkalari qanaqa? Hammasini to'liq ma'lumot olib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Agarda sizlar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, pastda podpisatsiya tugmasi bor. Bosib qo'ysalaring, biz chiqarayotgan videolarni birinchilardan ko'rib borishga muvaffaq bo'lasizlar. Bittadan like urib qo'yasizlar, bo'lmasam biz video so'mkalarimizni davom etamiz. Boburjon aka, Xormay aka. Assalomu alaykum. Charchab qolmayapsizlarmi aka? Rahmat. Xudo xolasa mana Qirg'izistondan tushdi boshladi. Yo'llaringizni qo'ymasdan. Xudo xolasa boshlaringizdan. Juda zo'r kottalari kelibdimi? Beli baquvvatlar aka. Janavorlar, ey. Aka, bu hozir bitta joy qisilib olyapti, bitta yayib ko'rsataylikda yurishlari holatlarini. Boburjon aka, endi o'zingiz bir to'liq ma'lumot bersangiz. Bu qo'zlarimiz necha oylik qo'zlar? 6 oylik, 7 oylik qo'zlar, buni ichida. 6 oylik, 7 oylik. Qayerdan keldi aka bular? Qirg'iziston. Qirg'iziston, Jalolobod. Sariq so'raganlariga. Qulog'ida ozgina eni bor ekan mana. Sirg'alari bor. Qulog'ida ozgina eni bor. Qulog'ida baldaq ham bor. Qardozdan bo'lgani yo'q, Farhodjon. Charchog'i ham chiqqan yo'q. Charchog'i kecha keldi, bugun ertalab nitokiz vaksinalarini qildi. Haykonlari bo'ldi. Endi hozir mana kun issiq ko'ryapsiz-ku. Bir xilga qo'y, mashinadan tushgandan keyin shabadalanadi. Iloji yo'q, vaksinasini qilamiz. Hamma qilib sotilyapti. Mana holatlari ko'rsatamiz. Qo'zlar yomon emas. Kashtani ham bor ekan, qorasi ham, sarig'i ham bor ekan. Mana qora so'raganga beradiganlari bor. Mashinalarda bo'yi 75 dan baland. 75 dan baland. Hozir metr bo'lganda o'lchab ham ko'rsatdi. Qo'rg'asi ham yaxshi, suqol etlari ham yaxshi. Yaxshi joyda yurganda qo'ylar. Eng qizig'iki, bular shu holatga kelgancha yem ham ko'rmaganda aka. Hali bular yem berilsa bir siqimdan. Qo'zlarni qaranglar ey, jonavorlar ey. Qo'zim boqilarim yeb ketadi-da o'zim syomka qilayotganimda. Qoyil, qo'zlar zo'r. Boburjon aka, narxini kelishaylik. Bir chiroyli qilib, arzon qilib aka, bir yopishtirib ayting aka. O'pdim 70 tasi. 18,5 dan deysizmi? 18,5 dan. Quyug'i suyug'i hammasi dastavkasi ichida bo'lsa. Dastavkasi bor. Endi aka sal kelishtiring yo'lida qilib. 70tasini bir joyga oladigan bo'lsa, sal o'ting ichabsa. 18,5 dan qilib beramiz endi. 2 million 21 22 bas. Siz klientlaringiz uchun. Hozir buni kilolar necha gram atrofida chiqadi? 45 kilo, 50 kilo, 60 kiloga to'qilaveradi. 40 kilo, 45 kilo, 60 kilogacha katta kichik. Endi donaga oladigan bo'lsa qanday kelishamiz aka? Endilik katta kichigiga qarab turib 50 ming, 100 ming yo aqa bo'ladi, yo baqa bo'ladi. Bu hozir kichiroqdan olsa yangiroq bo'ladi. Aha, hozir mana kichiroqdan olsa qo'shiladi. Mana hozir 1 million 800 ming baho aytayaptilar, hammasi ketganga. O'ptimga. O'ptimga. Endi donaga oladigan bo'lsa 50 ming, 100 ming qo'shiladi, deyapsiz. Hozir 1 million 900 dan kelmay ichidan xolaganim tanlab olaveramanmi, yo qo'shiladimi? 1 million 900 ming, 2 million tevasi deysi ham bor-da. Aha. Mana ushlab ko'rsatinglar, shu topda bo'ldi mana bundan so'ng bo'ladi. Demak 2 million tevasida ham qo'zlar bor hozir albatta. Qo'zlardan tanlab oladigan bo'lsa, ikkini tevasida. Qara Farhodjon. Qo'zlar. Kattalik. Shishagidan beraydi. Demak, hozir mashinalar ikkini tevasida. Ular ikkini tevasida kelishamiz. Misol 30-35 ta mashinaga bir xilda kattasi bor. Aha. Keyin maydarog'idan oladigan bo'lsa, o'ziga qarab tushaveradi. Bo'lmasam bitta kattasidan bitta kichkinasidan ushlab ko'rishaylik. O'sha narxini kelishaylik. Mana qo'ylar yayilganda ko'rsatayda do'stlar sizlarga mana hammasi bir-biridan chiroyli ekan boqsa boqquvdi. Yemga tashlayman desalaring ham bir siqimdan yem berib bir oy o'rgatib oladigan bo'lsalaring bir oydan keyin bu qo'ylarni o'zgarishini ko'rasizlar bor-ku. Yayilovda yurib shunchalik. Mana bunisi kattasi. Bunisi kattasi mana Farhodjon. Hozir kichigini olib kelaman mana farqini ko'rib olishadi-da. Telefondagi ko'p qo'zi bir xil ko'rinadi-da. Kichkina qo'zi ham kattaga o'xshab ko'rinadi. Ha, xuddi o'shunisi bor. Farqini ko'rasiz. Mana bunisi kichkinasi. Bunisi kattasi.
Maşina qalaridan oladigan yer 2 ni tevasida bo'ladi. Naqadan oladiganiga 16 ning atrofida bo'ladi. 16 ning atrofida. 1600 ming ning atrofida bo'ladi. Mana do'stlar, demak, qo'yormay turing-da, demak, pulim sal ozroq farq qozon, lekin zoti bir. Maşından o'zingiz tanlab beraverasiz. Mana shunaqa kichkinasi bor-ku, ichidan menga 15-20 ta olaman degan obunachilarimiz ko'p-da, o'zimga chiqishga aloqaga ham. O'zingiz tanlab berasiz. O'shini o'zingiz tanlab berganlaringiz nechi bilan qilib berasiz? Eng kichkinalaridan. Men o'zim katta qolaveraman deydiganlarga. Eng kichkinalaridan bir 10 ta 15 ta bor. Mana shunaqa maydaroq. 16 dan qilib beraman. 16 dan. Dastavkasini ham ichida qilaman. Ichida, O'zbekiston bo'ylab. Qashqadaryoga ketaveradimi? Ketaveradi. 15 tasi O'zbekiston bo'ylab. 15 ta oladigan bo'lsalaring, mana do'stlar, mashtaqasidan ichidan kichkinalaridan bir xilda tanlab beradilar Qashqadaryogacha dastavkasini qilib beradilar 1.600 mingdan. Aka, endi qo'ylarni yeb ichishini qanday garantiyalarni beramiz? Yemasa, ichmasa, alishtirib berish. Bir haftaga sinab olishaveradi. Endi avvalo hali yemaydigan, ichmaydigan o'z uyiga borgandan keyin 1 kun 2 kunda bilinadi, farhodjon. 1 kun 2 kunda telefon qilib, misol qo'ying, bir hafta sinovda yeb ichishlari bittasi yaxshi yemayapti deb aytib qo'ysa bizga, bo'ldi. Hisob. Bir hafta yeb ichishiga biz tanamizda, farhodjon, bexijolat. Lekin biz vaksinalarimizni qildik buni kelgandan keyin obligatorni. Jol vaksinalari bo'lgan. Jol vaksinasi bo'lgan. Asosiysi qo'yimiz yeb ichib tursa, o'zgaraveradi. Yaxshi narsa olib kelamiz. Xudo xolasa, voy mana mashina endi o'shin demoqchi edi mashina. Uni qarang-ne, qo'zini. Juda ham polvonlari kelgan. Mana do'stlar, qo'yda atelar uzoqroqdan syomka qilyapman. Bor holati ko'rinsin degan holatda. Iloji bo'lsa, o'zlaringiz kelib, qo'yni ustida ko'rib qo'l siltashi baraka qilganga yetmaydi o'zi. Yo'q, mani imkoniyatim yo'q, Koreyadaman yoki Rossiyadaman deydigan bo'lsalaring ham akalarimiz xudo xolasa ijtimoiy tarmoqlar bor, Telegram, WhatsApp bor. Videosini mana yayilgan holatida bo'lsa, menga uni sarig'i yoki mana unisi turib bitta screenshot qilasizlar-da, belgi qilib ashi qo'y kerak-sizlar, akalarimiz ashi qo'yni ichidan topib, sizlarga videosini tashlashadi. Ashi qo'ylar uylaringizga yetib oladi, xudo xolasa. Dumbasini qo'ydi, qarang qo'ydi. Dumbasi tulashga kelgan joy. Dumbasidan sekin tulab, bo'yni tagidan tulaydi. Mashinalarda farvozdan 10 kundan keyin bitta junini oldirib, yemni berishaveradi bularga. Nimaga o'zi yoshiga to'lganda qo'ylar? Yemlagan payti kelgan bular. Yemlagan payti kelib bo'lgan, bular 7 oylik atrofida qo'zi. Eng kichinalari 6 oylik bular ichida. Ash tomonga haydaveraylik-da, endi qo'ylar bitta yayilib ko'rinsin. Yo qaysi biri yoqqan bo'lsa o'shani obunachilar tanlashni ham oson bo'ladi. Do'stlar, sizlarga hozir yana bir qator manzilni eslatib qo'yamiz. Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Toshloq tumani, Devo Textil oldiga kelasizlar. Akalarimizni nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol murojaat qilasizlar. Eng qizig'iki, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz ham bor ekan. Qaranglar qo'zilarni. Ayiq-ayiqlari, ey. Dumbalari ham, keshar qo'shqor dumbasidan tekshiray. Olganga ham sotganga ham baraka bersin deydi-yu. Baraka bersin. Mana qo'ylar o'zi siraz o'tga tashayapti mana. Qaranglar. Yevchilar halo. Ishetdan bilsa ham bo'laveradi. Qo'ylar o't bor joyga siraz kallasini egib tashayapti. Demak, qo'ylarimiz xora qo'ylar. Yishlari zo'r. Doimo sog' bo'linglar deymiz do'stlar. Xudo xolasa, bunaqangi aka zo'r qo'zlar olib kelishni davom ettiringlar. Bundan ham zo'rlari kelsin. Soliqdan zakat hisob qilib beraverasizmi? Beraveramiz, xudo xolasa. Soliq zakat qilsalaring, soliqlarni ham olib kelib berishaveradi. 2 yashar qo'chqonlari ham bor, farhodjon. 2 yasharlari. 2 yasharlari bor, qo'yga qo'shiladigani bor, so'yadigani bor. Hali ehsonchilarga, uyda marosimlarga. Demak, telefon qilishadigan bo'lsa, bitta sizlar bilan xolagan qo'y ish bitadi. Xolagan qo'ylardan bor, afg'on soliqlarimiz bor. Afg'on soliqlar ham so'raganlar juda ham ko'p edi. Demak, afg'on so'raganlar ham hali qanaqa qo'y kerak bo'lsa, tashkil kelishsa bor. Xudo xolasa ishlarni bitirib beramiz, chiroyli. Xudo xolasa. Eng asosiysiki, dastavkasi. Dastavka uyingizgacha, siz uyda turib ham qo'y yetib boraveradi. Doimo sog' bo'linglar deymiz do'stlar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha. Bittadan like'ni bosib qo'yasizlar. Barchaga shunaqa qo'zilar boqish nasib qilsin.